Hurmatli abituriyent. Ha, aynan siz. Yaqinroq keling. Katta hayot ostonasiga qadam qo'yar ekansiz, kelajakda o'z hayotingizni mustaqil barpo etish uchun qaysi kasb mutaxassisi bo'lish haqida ko'p o'ylayotganingiz tabiiy holdir. Ishontirib aytamanki, bu borada sizga Jizzax Davlat Pedagogika Universiteti hamda Jismoniy madaniyat fakulteti yaqindan yordam bera oladi. Jismoniy madaniyat fakulteti haqida ma'lumot berar ekanman. Bizning ta'lim maskanimiz respublikadagi barcha oliy ta'lim muassasalari orasida o'z yuqori mavqeyiga ega hisoblanadi. Fakultetimizda 2 jismoniy madaniyat nazariyasi va metodikasi hamda sport turlarini o'qitish kafedralari mavjud bo'lib, bu kafedralarda jami 42 nafar professor o'qituvchilar o'z faoliyatlarini olib boradilar. Fakultetimizda jami 4 yo'nalish bo'lib, ular jismoniy madaniyat, xotin-qizlar sporti, sport faoliyati kurash hamda sport faoliyati voleybol hisoblanadi. Fakultetimizdagi professor o'qituvchilarining ilmiy savohiyati hamda o'quv moddiy texnik bazasi yuqorida aytib o'tilgan yo'nalishlarda tahsil olayotgan talabalarga sifatli ta'lim berish uchun barcha shart-sharoitlarni o'zida mujassamlashtiradi. Undan tashqari, jismoniy madaniyat fakultetida futbol, basketbol, voleybol, kurash, sambo, judo kabi sport turlaridan sport to'garaklari, olimpiya bilimdonlari nomli fan to'garagi ham o'z faoliyatini olib boradi. Jismoniy madaniyat fakultetining ilg'or, shijoatli, doim olg'a intiluvchi faol talabalari o'z yutuqlari bilan universitet tarixida yangi sahifa yaratmoqdalar. Porloq kelajakni yutuq bilimlar, sog'lom turmush tarzi va yuksak g'alabalar bilan birgalikda bunyod etamiz. Biz bilan bir safda bo'ling. Kelgusi o'quv yilida sizlarni Jismoniy madaniyat fakultetida kutib olamiz.